Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar, yaxshi kayfiyat ko'rsatuv xonadoningiz mehmoni. Biz sizlarga yaxshi kayfiyat tilagan holda ko'rsatuvimizni boshlaymiz. Gapirmaysizmi? Endi ma'lumadir edim. Hamma gapni gapirib bo'ldingiz. Assalomu alaykum aziz muxlislar, o'tiribsizlarmi? Jimsizlar, choylar bormi? O'sha gap. Ko'rsatuvimizni boshlaymiz. Marhamat. Ofitsiantlar, hamma keldimi? Ha, hamma keldi. Ya, qulluq bo'lsin hojayi. Nima qulluq bo'lsin? Yangi mashinalarda. Qana yangi mashina. Kecha mijozlardan bittasiniki qop ketibdi. Telefon qilib olib keberinglar deya. Senga telefon qiladi, olib borib bering. Tushundingmi? Men sizlarga bekorga yiqqanim yo'q. Kecha juda meni sharmanda qildilar, boshliqni oldida. Sizlarlar qaraydigan so'kish eshitdim men. O'zlar ismi nima edi? Oybek. Oybek, kecha sen nima qilding? Ish qildim. Ko'rdim ish qilganingni, ko'rdim ish qilganingni. Nimaga mijozlarimiz kirib kelsa yo'lda u tomonidagi kafega yugurib ketyapsan? Ha, o'zingiz aytgansiz, eski mijozlarga xush muomala bo'lib, yaxshi qarashgin deb. To'g'ri aytganman. Birovning kafesiga nima yugurasan? Yo, bizimiz eski mijozlar o'sha kafega kelgan ekanda, o'shanga sochingni to'g'irla. To'g'irla sochingni. Sen nima qilding? Ey, teri. Nima qilding sen? Shu yerda edim, hoji. Bilaman, shu yerda edim. Shu yerdaligini ko'rdim kecha. Nimaga mijoz durding burniga? Ey, nurasta hoji. 5-6 xil ovqat olib keldim oldiga. Birortasini yemadi. Nimaga yemadi? Bilmadim, unga qo'shilib u yonidagilar ham yeyishmadi. Keyin aytdiki, endi bu kafeda pishirgan ovqatni yemaymiz deyishdi. Burunga ham uradimi? Burun mo'rt bo'ladi-ku. Sal qo'ltisa qonab ketadi. Keyingi safar xushyor bo'lishgin. Sen nima qilding? Monini ko'rdilaringmi nima qilganini? Ko'rdilaringmi? Monini ko'rdilaringmi? Mijoz shashlik olib ketsa, yarim soatda ikkita shashlik ko'tarib keldi. Avaholanki, mijoz to'rtta shashlik so'ragan. Nimaga ikkita shashlik olib kelding? Nimaga to'rtta desa ikkita shashlik olib kelding? To'rtta olib bordim, xo'jayin. Ko'zingni to'g'irla. Sen nima qilding kecha? Sen nima qilding? Hech narsa qilganim yo'q. Men shuni aytaman-da, nimaga hech narsa qilmaysan? Hamma ishlayapti. Ishlash kerak, ishlash kerak. Mana, necha kun bo'ldi kelganingga? 2 kun. Mana, mana shu boladan o'rnak olishga zo'r ishladi kecha. 2 kun bo'lsa ham qoyil qoldim shu bolaga. Xo'jayin, bu mijozlar ustiga ovqat to'kvardi-yu. To'g'ri, to'kvardi. Tozalab qo'ydingmi? Uzr so'rab qo'ydingmi? Mana, o'z kasbining ustasi. Rahmat dada. Salomat bo'l, bolam. O'zlari nima qildi kecha? Ha? Nima qildim, xo'ja? Mijozga ham triko bilan tapchikada xizmat qiladimi? Uzr, xo'ja. Uzr, xo'ja. A, maxsus kiyimlar tiktirib qo'yganmiz u mana. O'shini kiyib xizmat qilsang bo'ladimi? Yer yorilmadi, yerga kirib ketmadi. Kiyinish madaniyatiga e'tibor berishgin, tushunishdingmi? Sanlarda na etika bor, na estetika bor, na fizika, matematika degan narsa umuman yo'q sanlarda. Bugundan boshlab kiyinishga juda katta e'tibor beringlar, tushunarlimi? Boshqa qaytarilmaydimi? Yo'q, qaytarilmaydi. Sen ko'p gapirmasdan to'rtta shashlikni qalqib qo'ygan, tushundingmi? Bo'pti, hamma ishiga borsin. Qoyil, qoyil sizga, qoyil. Haqiqiy rahbar odam ekansiz. Sizdan rahbar chiqadi. Lekin qoyil qoldim, qoyil qoldim. Bilasizmi Elmir hojam, men sizga bir savol bermoqchi edim. San'atkor sifatida mana qo'shiq aytasiz. Agar eslasangiz, men sizga qarz berganman. Ha, esimda. Qancha berganman bilasizmi? 100 ming so'm bergan. Ha, 100 ming so'm. Qachon qaytarasiz? Men qattan bilay, qachon qaytarishimni qattan bilaman. Men folbimanmi, sehrgarmanmi? Ha, tushunmadim. Ha, mendan qarz olganmisiz? Ha, hazillashyapman aka. 100 mingmi? Beraman. Endi 100 kun bo'ldi-yu olganimga. Haqiqiy yuzsiz odam ekansiz. Ey, 150 ming qilib beraman kerak bo'lsa. Kerak emas 150 ming qilib. Menga 100-i 1 ming qilib ertaga qaytaring bo'ldi. Bo'ldi. 100-i 1 ming qilib beraman.
qarzimdan qutulaman. Siz menga 1000 so'm qarz bo'lasiz, to'g'rimi? To'g'ri. Qachon berasiz o'sha 1000 so'mni? Beraman o'sha 1000 so'm. Bering tezroq, menga pul kerak hozir. Qalaysan, yaxshimisan? Kelasan-a, kutib turganingdan. Nima chaqirding o'zi? Chaqirishimdan maqsad shu do'stim. Bilasiz, hech qayerda o'qimaganman, ish yo'q. Boshim qotib turdi, nima qilishga hayronman. İşin yürüşmeyapti. İş umuman yürüşmeyapti. Ha qo'shiq aytingda. Hozir kim ish yürüşmasa qo'shiq aytayapti. Yo? Yaxshi fikr. Menga qaysi uchu sanatgacha yurasan-da? Ha, senga tanish bilishlar bo'lsa, boringlar, gaplashaylik. Hozir tanish bilishlar. Bizda zo'r bastakor bor. Borasan, bir qo'shiq aytib ko'rasan. Bormi, yaxshimi? Ha, zo'r, seni yulduz qoradi. Yulduz qoradi, estrada yulduz qoradi. Yulduz zo'r. Qo'shiqchi bo'lmoqchi-da? Ha, qo'shiqchi. Siz oldingizga olib kelyapman. San'at olamiga yaxshi kelibsiz, Qurajon. Mana deng. Aha, endi qizmi? Qo'shiqchi bo'lmoqchi, bir eshitib ko'rasizmi ovozini? Nimchaki? Ovozini nima? Ha, mayli, qani eshitib ko'raylik, qani. Masalan, biron bir qo'shiq aytib bering-a. Jononni bilasizmi? Jononni? Ha, nimaga? Mana, nomlaringiz bor, Jonon. Qo'shiqmi, deya? Ha, qo'shiq. Qo'shiq eshitib. Jonon bo'laman. Mayli, Jonon bo'laman deb hammani kuydirasanmi? Hey! Kuygandi bu fakirlarni yana yondirasan. Yashang hozir. Bo'ldi bo'ldi bo'ldi, rahmat. Yetadi. Sizlarga qo'shiqim yoqmadimi? Yarimda tushirib qo'ydingiz. Yo, men bu tomoshabinni o'ylab o'chirib qo'ydim. Yetadi. Umida kadar ovozni eshitib ko'ring, men eshitib ko'rdim, ko'rdingiz, yozib ko'raylik. Studiyada chiroyli ovoz chiqsa kerak, darini. Jaratamay. Tanishi yozib beraman, bo'ldi. Menga qarasan, yuzi gapirib gapirib o'rnib bo'lmaydi. Qo'shiq nima yo'q, qo'shiq bilmasam, nima aytaman hozir? Aytmaganmisiz? Yo'q. Tezroq umidaga qo'shiq aytmagan ekansiz. Aytmagan bo'lsa endi aytadi. Barini xotirani aytadi. Aytaveradi, yozaveradi. Nima? Undaga she'rlar yo'q, prokta. Ey, alfabetni bilasizmi, yo'q? Bilaman. Ana o'shani aytingiz, yozaveradi. Yaxshi, yo'q, agar shu alfabetda she'r yo'q bo'lsa. Ana vaqtni qarab aytaversa, aylana qani. Bo'lgan najoy, o'zi qo'yali. O'zi yozgan bastagarga bir. Ha, keltirib aytib berasan, qanidir. Ha, bo'ladi. Menga qarang, aytaverdi yapsizmi? Sizlarda qanaqa endi gapiradigan nimalar aytadiganlar yo'qmi? Sizda ham hech narsa yo'q ekan-ku, biz yozyapmiz, o'g'il. Ha, to'g'ri, nima gapsiz hozir? Ana, ayting. O, dahshat. Qoyil. Boshlang nima ekan? A, B, V, G, D. Bu nima bo'lsa? A, B, V, G, D, E, Y, J. Ana, bo'ldi. Hozir uchta tayyor bo'ladi. He, qoyil o'rtada chiroyli ovozing bor ekan. Ana, yaxshi qilding. Zo'r, yaxshi. Menga qara. Bir yo'l kelib bilan ishlayveradi. A, pulim bor mana. Ha? Bo'ldi. Mitaga bir yo'lda klipni ham ishlayveradi aka. Ha, klip. Ha, klip bo'ldi. 3-4 rasm bormi? Yo'q, bor. Nima bo'ldi? A, klipda. Sen professional. Ha, bor, bor aka mana. Bo'l, ertaga kelaveras klipiga. Ha, yo'l bo'ladi. Zo'r bastakor arzingi. Agar bu qo'shiqni eshitib ko'rsang, bilasan. Ana. Sizda shu qo'shiqlarni tuzatib, kliplar ishlatasizda? Bizga berganingizdagi o'zingizda ham qoladimi? Ha, yo'q, ko'chirib beraman. Menga virus kerak emas. Ya, zo'r pasta ko'rdingmi? Bir pasta beradi sen dedim qo'shiqlaringizni. Qalaysan? O'qishlaring bo'lyaptimi? Ha, o'zingiz. Mani domlalar so'ramayaptimi? Yo'q, yo'q, yo'q. Qalay? Nexia? She, Nexia yangi. Yo'q. Bilasanmi qalay kichkiga? Yo'q, yo'q. Qara. Nima eshiting? Eshitmaysan. Eshitmaysan-da, hech narsa eshitmaysan. Yangi mashina. Ho, ko'r. Balonlar qara, kapital nima? She, 14 yangi. Pul bo'lsa diskka qo'yib yuborish kerak, nima deydi? Taka diskka. Che, bitta narsa ko'rsin. Ho'r. Ha, qara. Ayta bo'ldi. Ovozini bilasanmi qalay balan? Ey, to'xta, buni ko'rsa. U. Baki, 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 baki. Ko'r. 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 To'xta, eshitdingmi? Eshitding. Mana nima bu aka? Yangi mashina bu. Qanaqa eshitding? Bu kamera bu eshitding. Mana 16. Baki nima? 16 motor. O'qimagan, o'qish kerak. Baki, baki aka. U aka yana Qoyil qaldingmi? Bemalol chiqamiz-ku. Bemalol. Bu
Rolta, Nexia. Qarani ko'rding? Kel baki, maqa ke. Voy ko'r. Voy, yaltirasin sizlar. Evle va ko'rasan? Chevrolet. General Motors. Qanaqa Chevrolet? General Motors. Bilmayman. Laba o'ydiku? Qarani. Qana Koreya, u Koreya. Avtoyna O'zbekistonniki-ku. Farg'onada chiqadi o'zimizni. Voy, qara ovozni. Bu mashina da, voy qara. Hech narsa bo'lmaydi. Man senga maslahat beraymi uka? Beraymi aka. Olgin san. To'liq olaman aka. Qimmat emas uncha. Otang maza qilib minasan. Bo'ladi. Endi kam bo'lmaysan o'zing. Ho'p, 5-10 yil yetadi bo'lib minaverasan. Yo'q. Bilasanmi yuziga nechta yedi benzin? Yo'q. 7 ta yedi. Yo'q. Olgin. Bu. Nima qilsan endi? Ha, zo'r, avtobus kutib turibmiz, domla o'zi. Men shartda kutardim avtobusni. Bo'l, bekatda kutsang bo'lmaydi. Zo'r, domla, bo'ldi. Bitta Nexia ekan-ku. Çapti bu asıl ya, yuvatı. Ezber. Tashabbay opasizlarda. Uka, bizni bog'ga tashab qo'ying. Ha, hayvonot bog'iga. Ha. Xo'p, papa. Ey bola, sho'xlik qilavermagin. Bolalaringiz ham maytdan qildim. Ey, ey bola, opa bolalaringizga qaramasin, maytdan qildi. Ata taqibman, men urganlar o'f olaman. Ey. Uyalmaysizmi yosh bolaga shunaqa degani? Hech baliq oviga borganmisiz? Menmi? Yo'q, men baliq oviga bormaganman. Agar mabodo baliq oviga borib qolsangiz, o'sha qarmog'ingizga oltin baliqcha ilinib qolsa, o'sha oltin baliqdan nima so'rardingiz? Zo'r bo'lardi agar oltin baliq ilinib qolsa-da. Ali qimmat kiyim so'rardim o'zimga. Xo'p. Ki dang'illama uylar so'rardim. Qo'sha qo'sha mashinalar, pullar so'rardim. Keyin eng asosisi, uni basharamni chiroyli qilib bergan baliq dirdim o'sha baliqqa. U baliqdan bu oxirgi so'ragan narsangizni so'ramang. Nima, u chiroyli qilib berishni so'ramang. Ha, so'ramang. Nimaga? Chunki baliq o'zini o'likka sotib oladi. Ye? Nima deyapsiz? Nima qilyapsan? Ko'rmayapsan, baliq tutyapmiz. Esimdan chiqib qoldi. Nima o'ylanib o'tiribsan? Ha, tushimni suvga aytyapti u. Qasa, kecha ko'rgan tushingmi? Ha? U tushingni suvga aytma. Nimaga? Suvda baliqlar qochib ketmasin. Tort. Tushi. Ey yigitlar, meni qutqarib oldilaring. Sizlarga rahmat. O'g'il bolami bu? Ovozdan o'g'il bolaga o'xshayapti. Baliq, nimaga seni qutqarib olganimizga rahmat aytyapsan? Endi sal qolsa cho'kib o'lardim-da. Yuzni bilmasang nima qilasan cho'milib? Gapiryapti. Ey, ikki yigit, meni qutqarib oldilaring. Menga tilaklaringni aytinglar, 3 ta tilaklaringni bajo keltiraman. Bizni talabaligimizni bilmaydi shikli. Yo'q, hali yo'q. 5 stipendiyasini olishimizni ham bilmaydi shikli. Mana qara, baliq, biz 5 olamiz. Sen tila tilagingni. Ey ahmoqlar, mendan foydalanib qolsangizlarchi, tila tilagingni. U bu narsa so'rab qo'yaveringlar, telefon. Telefon so'ray. Ey, mana qara, baliq, anu iPhone degan telefon bor-ku. Ashunda 2 gaplashib ber, o'g'ayni ikalamizga. Yo'q, uni iloji yo'q. Iloji bor narsadan so'ranglar, iltimos. Qo'lingdan kelmasa, nima va'da berasan? Tila-tilagingni qilib berasanmi, qilib bermaysanmi? Yo'q, endi uni iloji yo'q-da endi. O'zingdan ko'r bo'lmasa, baliq.
Yok yok al. Demek bol bol de. Oğlum kama. Can aka beni doktırmayın aka. Kıberasan mı ayfo? Yok ilacı yok. İlacı var narsa sorayınlar. Ha. Ölüp bala. Can aka. İltimas kolumdan geledigen narsa sorayınlar. Ya sen kolu o düminden geledigen narsa sorayınlar. Arkadaş iPhone'da kıbersen kıber deyin. Bu mesela buk duruyor duramız olsun. Buk da tanışım var. İki de iPhone kıber ama. Bastı bıktırmayla. Ben de başka. Oğul böyle çeker bu öyle. Arkadaş. Kıs günü de soğuk bas mı su? Ay yok. Paltoyum var ahır. Oy. Balık okşama yaptı ya. Hakikaten okşama yaptı. Emre oğlum. Sen okşatı bırak yapır ki. Bu mu okşama yaptı? Balık da o Ahır benim paltoyum var ki. Yaşa var balıkça. Hayotda har xil voqealarga duch kelamiz. Nima bo'lganda ham yaxshi kayfiyat hech qachon sizlarni tark etmasin. Yana sizlar bilan oyna jahon orqali ko'rishguncha xayrlashib qolamiz. Omon bo'linglar. Bir narsa deng. Nimadir dedim, hamma gapni gapirib bo'ldingiz. O'sha gap, aziz muxlislar, xayr. Ko'rishguncha. Ko'rishguncha.